Hakiki mi yoktuğun bu kadar? Hakiki mi yakışıkırken? De kılamanı, de kısam. Onun karayında ki endi. Yani bir ağır karayında ki. De kısam. Bunu karayın. Açılık bitken de ilkeler. Doğulası, bokuş ki tayyor, ücüsüz. Bunlar ki gidiyordu 6 ay. Vakit gidiyordu. Uzak 6 ay. Okay? 6 ay değilik. Ben de yemek için kimse. Bundan bir ağırda misal için bir ağırda 5 ay bakayım. Mas 3 alasın misal. Bir ağını 6 ay bakayım. Uzak 4 ay bakayım. Bir ağırda 3 ay yetedi de ki. Ne melaktaşı siz bulardı. Eğer yıl bak siz bulasın mı onlar? Kanak o gitedi. Tonla bulardı de ki. Hamaga assalomu alaykum. Sanjirbek Uskanan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli aka-ukalar. Haftaning yakshanba kuni 20-oktyabr 2024-yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoy mahallasidamiz. Ya'niki Zorjon do'stimizni xonadonlar kelganmiz. Hurmatli aka-ukalar, xudohlasa haqiqiy gerey fotlar, o'rasida bitta sementali ham bor ekan. Shular haqida chiroyli qabzor qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'q qo'ysanglar. Siz biz kirgizib o'rayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga. Miyasiz hurmatli aka-ukalar, videoni oxirigacha ko'ring. Mana shu yerda shu turgancha olmaymiz. Har bitta molni yetalab, dumidan tortib qulog'icha, oyog'idan tortib boshigacha ko'rsatib beramiz sizlarga. Xudo xolosa. Sabr bilan ko'ring, nomli ekranda shu yerda bo'ladi. Telefon qilaversa. Zorjon, xolmang. Assalomu alaykum, sanjar aka. Assalom. Zorjon, kelvaldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tushunasiz. Rahmat, Xudoga shukr. Bu qo'llar xudo zo'rlar keldi. Zo'rlardan bor aka. 13 bosh. 13 bosh, ha? Ozgina, lekin sifat zo'r. Zo'r aka, sifat. Xudo xolosa. Eti ham zo'r, shirali. Sorti ham ajoyib mollar. Qaysi tomondan boshlaymiz, xudo xolosa? Zo'rjon. O'ng qo'ldan mana shu ravoshdan boshlaymiz. Yoshlaridan, ha? Bo'ldi. Yoshlaridan jip-jip qilib olasiz. Jip-jip qilib chiqaraveraman, aka. Bo'ladi. Qani bu shoqli variantidan, aka, shoqli boqaman deganlarga. Ketdik. Mana aka. Shoqli boqaman deganlarga kichikroq bo'ylar gazeta 1.15 1.20 bo'yinda qafida. Lekin bu mollar bo'yiga emas, endiga e'tibor beraverasizlar. Lekin toting. Uni o'zini qarang-da, aka. U qanaqa qarang. Ay jonim vallar. Shu paltar ishga bu qolar bular. Xo'p xolosa, uni o'zini qarang. Ammo yuvosh ekan mollar, ha? Uni ana qarang, ko'kraklarini qarang, aka. So'ra. Yo'q. Shoshdirma. Mana bu mollar. Nech puldan zo'r Xo'p, Sanjar aka. Bularga 17 yarimdan emas, 17 million 250 dan berishaveradi, kelishtirib beraman. 250 ming bizga nimaga kerak? Endi ish bitishimmi? Ha, 17 yarimdan degim kelmadi, to'g'risi 17 million 250 dan. 17 dan deding? 17 dan. Beraveramiz 17 dan, bo'laveradi. 34. 34 ga ketaveradi, aka. Kam bo'l desak bo'lmaydimi? Samarqandgacha dastavkasi bilan. Samarqandgacha dastavkasi. Endi aka, jinday badalliroqda. E'tibor. E'tibor mollarda. O'shaning uchun sizga talashamiz, qarang. Birinchi novoz hozir. Yemga tayyor aka, qarang. Ha, ikkinchi novoz. Ikkohonda. Bo'ldi. Bo'ldi, bog'laveringlar sekin. Qarang. Narigisi sal bo'ychoqroq bundan. Narigisi? Bunisi bo'ychoqroq, bunisi. Yeb ichi sog'ligi bexijolat aka, lekin unaqa kasal pasal nimasi yo'q. Xo'p, xolosa. Yaxshi. İkinci novos olayım. Üçüncü novos da. Tokalı. Yelkelerini o kadar alalım. Az kuzu tanıdım. Zerak ki kendiliğine kadar köt başı beraber. Tok numarı zorjonga bir olayım. Hı? Tok numarı siz alalım değil mi? Hı hı. Üçüncü novos. Üçüncü rakam da. Yem kurmak arası koyu var ya bakı edigen. Dokalı ise. Koyu basları leken beledkene ona kadar pekene mi olmaz. Bolu. Tatlı. Bolu edigen. Yeni bunu mısın? Yomon yoqdan shekillasi bor. Oyoq qo'li uzun ekan onlarda. Qarang, katta bo'ladi deganlarda. Jonivorlar. Jingalak sochidan yana. Uni ana qarangki. Chextadan ko'rsatib qo'yaymi? Bog'valardan osilib. Bu qo'llar bir yigunadan kam emas. Nima deymiz, Odjon kelasiga? Kicha mehr kerak mollarga. Xo'p. Bularga ham qo'yiq suyuq 17 yamdan ketaveradi. 17 yamdanmi? Ikkalasiga 34 bersin. 34 ga sal o'xshamay qoladi. Mana bizsiz o'xshamay qoladi. Bunisi mayli, kelishtirib beraman. Qo'yoq suyi buni tortib qotaveradi. Shu vodiyning o'zida qoladi. Asa yoqdi mana shu kelasi. Nima deysiz? Aloqaga chiqishaveradi, aka, kelishtirib beraman. Ha, endi ko'zga oq tushib qolganmi? Ha. Lekin bexijolat aka, u toza. Ha, o'sha aytdim. Uydas bex sinovdan o'tiribdi. Ukol bilan qaytadi, ha? Yoki anaqa sepib qo'ysam bo'ladi, nima? Buni sepasizlar? Nima deb sepadi? Lekin uni supurib qo'ysam bo'ladi. Totoy. Ammo rosa kelajagi bor bo'ladigan, katta bo'ladiganlaridan. Oyoq qo'li uzun mollar ekan. Hali yosh bular. Akalar. Yosh, buzuv. Buzuvcha hali. Shu
tomonlama yaxshi hayvonlar. Xulosa 4tasi chiqdi. 5-chi, 6-chi novoz chiqadi hozir. Menga mana mol, 3-chi mol, 4-chi mol yoki 5-chi mol desanglar, akalar, bular o'zlar mollarni mana sonlarni bilishadi. Shunga qarab savdon qildi. Esingizdan chiqmaydi, aka? Bo'ldi, bo'ldi. Esingizdan chiqmaydi, aka. O'zingiz ham ashtirish debdi videoga olsangiz bo'ladi, aka. Olib qo'yaman. Samarqandgacha dastavkalar tekin. To'talasi olsachi. To'ri o'nasi 17dan beraveraman. 17dan. Aka, har biri puliga arzidi, eng kichkinasi ham puliga arzidi 17 ga. 66 bo'ladimi? 68. 68. 5-chi novoz. 67 ga beraverasiz? To'talasi. 67 ga o'ylab ko'ramiz aka, kelishtirib ber. Telefon qilsa, xudo xolasi. Mana sanjar aka. Mashalloh, ko'p. Endi bular sal etliroq ham yapaloqroq. Bo'yinlar chiqishni boshlabdi, yelkani ochibdi novozi. Ammo molni zo'ri, qarang. Haqiqatan zo'r degan jonivor. Mashalloh. Uni turuvdi qarang-ki, turishi bir dunyo ekan mana aka. Bu eniga bir nimalardir ortiqroq narigilardan ko'ra. Aytaman-da. Lekin bu undan oldingi 3-4 ga parlab olsa ham juda tushaveradi. Xudo xolasi. Totiyonsin. Shoxi ham o'ziga yarashgan, jingilak sochidan, xudo xolasi. Voy, yo'g'on ekan bu. Ha, bular shoqliklar. İsminiz esimdan chiqarib qo'ydim. Asadulloh, Hamidulloh demagan nima Asadulloh? Adashib ketaman. Asadulloh. Asadxon. Ko'kuraydi qarang. Bu sochlarni piyodacha qildinglar, nima qildinglar buni? O'zi shunaqa. Aka, bularni yeti ham zo'r qarang, shirasini ham, oldilari ham to'lib qolgan mollar. Yo'q. Bilasiz. Nechi bildan Zoyirjon? Baqvatligini qarang. Aka, bular endi sal ulardan ko'ra baqvatroq, 18 yarimdan kelishadigan joyi bor. Kami bor. Bor. Aytilgan narsalar kami bor, to'g'rimi? Kami bor, hammasini kami bor. Aytilgan narsalar kami bor. Sog'liklari bexijolat mana qonunlari donpillab 18 yarimdan kelishtirilgan joyi bor aka. Ras naqd pul sanasi Andijonga 36 ga ham ketaveradi. Ketaveradi aka, kelishtirib beramiz. Bo'l, tortavering. Sekin tortib 5-chi novoz bunda, nimada? Tort. 6-chi novoz. Asadulloh, Asadxon novozsiz yo'g'on degan lekin jonivor. Mashalloh. Uchi bitta. Paxotga olib qo'y. 6-chi novoz bundamiz. Qarang aka. 3-4 oyda tayyor mollar. Xudo xolasi. 100 kun yaxshilab baqsa ham shoqlini. Ha, qani endi. Faqat quduq bilan chiqib tursa, sizni mashhur anaqa atalayizmi boqib tursa-chi? Unda ham bo'laveradi. Unda ham bo'laveradi. Ketadi aka. Bo'ldi. Qani, Simindal 7-chi novoz bo'layapti. 7-ni solavering. 90 ga. Ketdik. Tort, bu yoqqa tort. Buni o'zing topasizmi? Yo, yana sherigi bor. Sherigimi? Toy, toy, toy. Jinni bos. Toting, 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 toting. Toting. Voy, mashalloh, ana bu. Buni qarang endi, aka. Zo'r. Ha, ozgina arqonga sal. Arqonga tushmaganmi? Hmm. Buni qarang endi. Bu ashyo beg'am ekan, ha, yuvosh, ha. Nima bos qarang. Kirishdi. Etli variantlari, qarang. Zo'r, xudo xolasa. Tay, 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 o'zingni bos, o'zingni bos. Nechi puldan bekilasiz, Zoirjon? Bularga aka 20 dan berishaveradi. 20 dan kami bor. Bor. Kamini qilib berishadi, qilib berasiz. Ammo sog'liklari, sifati, hamma yog'i cho'tkin mollar, qarang. Tay, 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 tay. Xudo xolasa puliga arziydigan mollar. Xudo xolasa. Irg narsalar. 6-7 demak-a? Ha. Shundaymi? Bilish 6-7 ekan. Bo'l, totoringlar. Bo'l, toy, tort. Toting. Siz totasizmi dinchi? 7-8 emasmi? Ha, 7-8 ekan. Ha, 7-8 ekan. Adashib ketibdi akalar. Ana qarang, sanjar aka buni. 8-chi novoz. Yangi yilgacha boqsa ham yetadi buni. Xudo xolasa. Ammo hali tishlari buzoq bu mollar boqiladigan, rasa o'zgaradigan joyida turibdi aka. Katta mollar, hali maktab bog'lanib turganda men balki ichini ko'ringan ekan. Bu yoqqa chiqqandan keyin uji bilinmayapti. Yo'q, bu sal sariq arqonga sal noqulay his qilyapti o'zini. O'zini, ha? Ha. Bog'lanmagan. O'rganmagan ekanda. O'rganib qoladi, ammo bir kun ikki kunda. Qarang, yetini. 9-chi qadam. Tishi buzoq olgan shu holatga qarang. Mollar bizga ham buzmagan tishini. Bular ham buzmagan adashmasa. Abdulla kelib turibdi, ko'rib qo'yasan hali? Anani aytib qo'ysangiz, shunga qarab ko'ramiz. Kallar, to'qonlar. Haqiqiy to'qonlar. Kal demang, kim dedi ko'ringni buzib qo'yishimiz. Kal go. Ajjon va. Bitta enini ko'rsatasiz yana. Muhammad.
Maşallah ananı qaraqındakı. Ha, sifatı qara. Qoyubdu. Vay canavar, zor. Qarayın. 9 10 çıxıb şunda. 9 10 bilir, doğru. 3 de qalıb. Keçməsin. Bitti özü çıxadı mı? Bitti özü. 9 özü ekan bu. Neçə pul 9-du? Sanjaraka qarayın. Bu mal vesləri ham zakonni, xudo xolasa sifatı ham zor. Bunu astoydil oladigan odamga o'zi asli 21 narx etmoqchi edim, 20 million so'mga beraveraman. Nagi ikkalasiga qo'shsa-chi? O'shalarga qo'shsa, o'shalar narxida ketaveradi, kelishtirib nima qilaveramiz. Lekin bir o'zini olsa, Samarqandgacha dastavka qilib beraman, 20 millionga beraman. Hozir 21 kamba borim deb bunday deyish kerak. Bo'ldi. Ammo oldi ko'rib turibsiz aka. Oro turib olmas. Sorti ham ajoyib narsa. Xudo xolasa. Jonovorlar zo'r, xudo xolasa. Yen Sanjar aka, mana bu jiddiyroq to'rttasi bor. Uni jiddilashyapmizmi? Ha, yomonlari. Shu oyda ana trenddagi gapi-yu. Ana bu qarang. Mashalloh, ana bu qaki. Bu xona o'zi bir dunyo ekan-ki. Qarang-yamiz, ha? Shuni qarang-chi. Greenfordda ham tozasi aka. Xudo xolasa. Ha, qarang. Bo'ldi. Tirish qiling. Shoq. Umuman Bizi hem yok ha? Yok. Anamla karayım oğlum. İşi bize o bak ya. Onu ona karayım şimdi. Hakiki. Yamanı'dan geliyor yaptı. Ayak koşa geldi. Şimdi de saçıdan. Tatlı ciddi tatlı mı? Tatlı ya satan. Onu ona karayım ki. Maşallah. Bunu böyle koy yaptın bu kadar. Malları, vesleri hem. Hemen tam mallama ki. Daha olasa kulayı çoğura. Katta bakıya digerler ki de bunlar. Qiynalmay 450 dan tepa kelaveradi. Xudo xolasa. Xudo xolasa tonnaga yaqin keladi jupiga. Xudo xolasa bittasi bo'ladi bular, aka. Yem beradi, sirasi qo'shadigan joyga kelganda bular. Necha pul ekilasi? Sanjar aka, to'rovini bitta aytsak bo'ladimi? To'rov pasti bir xilda. Bo'ldi, farqi yo'q menga. Ichiga mana bitta birinchi dan kattasi ham qo'shilib ketaveradi. Tor, tor. 10 11 chiqyapti, tushundingizmi? Sizdagi 11, 10, Asadxondagi 11. Onun bu kadar değil. Yo. Ama koydu. Sorti gemi eti var bir işkere takarın ki ama toza başka çalar. Tamam da karın. Zinde bas. Zinde bas bu kadar zor. Töte lastiği bütün ahaytıla digen bu olu. Kuramadaki güler. Yok kolası. Az nakla ahaytıla yadı. Ahırı geçen kötü değil. Yeni de. Yeni yamanlar kili yapız. Eki. Sabır. Ya onu ne vasıta geldi? Ular hazır gidenen bakvatlar ha ki. Onu ne var ya? Onu nasıl alacağız? Ha, mendeki ise katta ha ki. Katta kandı. Bu ulardan hem katta, çoğudan hem katta hem aslı. Ular, bu kadar zor hakikaten. Ha, karın. Ne dedin ki tutulası ki? Dört oğa sence ki 22 yarımdan beri ama. 22 yarımdan? Hı. Öz mağabeyleri ki 23-24 yarım kötüreydi yani. Hala ki ya 20 yarım bizge ne demek gerek? Hem de yarım ki. İş bitişke ama. Bu şahil kalatta yarım. Ama ki her bir arzıydı mollarda. Onlar diyeyim ki oranında yapalağılı yine ki. Tamam ki 68 yıl odası mı? 88 yıl mı? 88 yıl. 88 yıl. Hazgina qo'shar mikan? Qo'shim yo'q bo'lsa. Realni oladigan odam aloqaga chiqadi, kelishtirib beraman Sanjar aka. Tozga tozsiz ancha og'ir chiqadi u pul. Bilaman, endi mana narsalarni ham ko'ryapsiz. Arzimagani ham 20 million, 22 million bo'yotibdi bunaqalar. To'g'ri? Bunaqalarda aka o'zimiz 24-25 dan ham sotganmiz. Endi mayli, hozirgi kunda azgina nima bo'lib turibdi, narxlar tushib turgan paytda. Nima qarang? Yeb ichsa Sanjar aka sinovdan o'tgan mollardi. Ishonarli, kasal-pasali yo'q mollardi. To'g'ri. Mana qarang. Qo'yog'isi yo'q, hammasini ichib bilan berasiz. 13 tani. 13 tani. Hisobingiz chiqqanmi? Chiqqan. Mana. Mayli, mayli, mayli. Qo'yog'isi yo'qiga aka 19 yarimdan ketaveradi. Qo'yuq suyuq bu yoq 22 yarimdan bo'lsa, bu yoq necha pul bo'ldingiz? Ha, 20, 19 bo'ldi. O'zi men 17 dan. 17 dan. 3 dan 4 tasi bor.
Aloqaga chiqsa kelishtirib beraman aka. Optimga optimga bitijaga so'ramadim. Zo'r aytib qo'ydingiz, sunusiga rahmat. O'shanaqa. Bu yer 17 bo'lsa, bu yer 22 gacha. Bonus bo'laveradi aka, bundan ham kelishsa bo'ladi, optimga. Yana kelishgan joyi bor-a? Xudo xolosa. Aytilgan narxlarda hammasini aka telefon qilishib nima qilaveradi? Kami bor. Savdolashaveramiz bexijolat. Tepasiga kelib ko'rsa yana ham yaxshi bo'ladi. Hammasini bitta joyga qo'ysa, qaytgancha dastlabki qilib berasiz. Samarqandda, Qashqadaryo. Xorazmgacha. Qilib beraveramiz. Qilib berasiz, Xorazmgacha. Qilib beraveramiz. Yuzga sig'maydi unga. Bitta sig'maydi sizga. Hammasi. O'zingizga. Yo'q, sig'maydi aka. 10 tasi ham. Chunki 50 mingdan. Mana bular o'zi 6 tasi to'ldirib qo'yadi-da mashinani. Kattalari. Maşallah. Xullas shunaqa gaplar akalar, buqan ustida ko'ring, maza qiling, inshaalloh ishingiz bitadi. Hammasi zo'r lekin, haliga o'ylamasin, kasal mol nima oboradi, yeydi, razyemga tashlaveradi. Bo'ldi. Xudoga shukr, hali uyaltirib, moling unaqa bo'ldi degan gap-so'z bunga yo'q, xudo xolosa. Hammasi puliga hali arzuvaradi. Rahmat Zohirjon. Bo'ldi aka. Sizga charchamang, yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Sizga ham kattakon rahmat aka. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p. Hurmatli yigitlar, hammamiz shodomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa bo'ladigan bo'lsin. Nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga.